Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchi, ushbu kanalimizga xush kelibsizlar. Nozima Kim haqida bo'ladi ushbu videoyimiz. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, aziz do'stlar, like bosing, chunki har bir inson kabi Nozima xonim o'z orzulari, umidlari bor ekan. Mana shu videoda ko'rasiz, Nozimaxonni Instagramlari ochilgan, shundan keyin barcha videolari ko'rib borilgan. Marhamat, siz ham ozgina bo'lsa ham like bosib, поддержка da bo'ling. Biz bir yil kutdik biz. Jonijon. Qancha kutdik biz axir buni? E? Quchoqlab olib kirib uxla birga, ichiga kirib uxla. Ichiga kirib uxla. Asalligini qarang buni, jonkada buni turishini qarang buni. Figurasini qara, uni figurasini. Sevgilim, qarang buni, narsa qo'yging keladi. Uni ichini nima bilan to'ldirasan? Mayli, bir gap bo'ladi. Opa, mana turaveradimi? Qaysi? Yangiligi bilan. Ha, to'xtab tur, bir ikki kun tursin, yangiligi bilinsin, keyin olib O'zi, yo'q, olsa bo'ladi. Men nima qilyapti? Bu quchoqlasa deb paxladiningni hayron bo'ppa. Ertaga gazlarni qo'ysak, voy, jonka bo'ladi oshxonasiga, oshxonadan chiqmasa ovqat qilamiz.